O'zingiz haqingizda barcha haqiqatni bilishga tayyormisiz? Unda bu test aynan siz uchun. Testning shartlari juda oson. Shunchaki nigohingiz birinchi tushgan narsani eslab qoling. Biz esa sizni fe'l-atvoringizni aytib beramiz. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Birinchi bo'lib nimani ko'rdingiz? Agar birinchi bo'lib daraxtni ko'rgan bo'lsangiz, siz o'zgarishlarni sevasiz va doimo yangi his-tuyg'ularni izlaysiz. Agar juftlikni ko'rgan bo'lsangiz, siz do'stlaringiz uchun barcha narsaga tayyorsiz. Lekin sizni ulfatchi deyish biroz qiyin. Agar yosh bolani birinchi bo'lib ko'rgan bo'lsangiz, siz yolg'izlikni yoqtirasiz va kamdan-kam holatda jamoat oldida ko'rinasiz. Bu rasmda nimani ko'rdingiz? Agar baliqlarni ko'rgan bo'lsangiz, siz juda mehribon insonsiz. Sizning sezgi qobiliyatingiz ham yaxshi rivojlangan. Arslonni ko'rgan bo'lsangiz, siz juda kuchli insonsiz. Sizni jahildor inson ham desa bo'ladi. Gorillani ko'rgan bo'lsangiz, odamlarni tanqid qilishni yoqtirasiz. Sizni buyuk g'iybatchi deyish ham mumkin. Bu rasmda nimani ko'rdingiz? Agar siz bu yerda erkak yuzini ko'rgan bo'lsangiz, siz kuchli va jasur odamsiz. Siz o'z zaif tomoningizni boshqalarga ko'rsatishni yoqtirmaysiz. Hayot yo'lida qiyinchiliklarga duch kelsangiz, tushkun holatga aslo tushmaysiz. Siz o'z his-tuyg'ularingizni boshqalarga ko'rsata olmaysiz. Ichingizdagi kuchingiz esa sizni yetakchi inson ekanligingizni bildiradi. Siz vaziyatni tahlil qilishni, yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xatarlarni bashorat qilishni bilasiz. Va shuning uchun tez-tez to'g'ri qarorlar qabul qilasiz. Odamlar sizning kuchli tomonlaringizga qoyil qolishadi. Shuning uchun sizni ijobiy energiya manbasi deb his qilishadi va sizning jamoangizga qo'shilishni xohlashadi. Do'stlik va sevgi munosabatlari har doim siz uchun juda muhimdir. Siz maksimal darajada sezgirlikni ko'rsatasiz. Ba'zan hatto oshirib yuborasiz. Ko'pincha boshqalarga yordam berib, o'zingizni unutib qo'yasiz. Agar siz ayol qiyofasini ko'rayotganingizni aniqlasangiz, sizning asosiy fazilatingiz bu sizning maqsadingizga erishish qobiliyatidir. O'zingizni rag'batlantirish bu sizning kuchli tomoningiz. Siz juda ochiq ko'ngil insonsiz. Shuning uchun doimo ijobiy fikrlaysiz. Siz boshqa odamlarni qanday his qilishni bilasiz va odamlarning his-tuyg'ularini osongina tushunasiz va ularning tana tili nima haqida gapirayotganini darhol anglaysiz. Odamlar sizni so'zsiz sevadilar. Ular o'zlarini sizning yoningizda yaxshi his qilishadi. Ba'zida esa siz atrofingizdagilarga juda ehtiyot bo'lasiz. Sezuvchanlik qobiliyatingiz tufayli atrofingizdagi odamlarni yaxshi tanlab olasiz. O'zingizga yoqmagan insonlar bilan aloqani uza olasiz. Bu test sizga qanchalik mos keldi? Bu haqida kommentariyada izoh qoldiring. Va bu testni do'stlaringizga ham ulashing. Agar video yoqqan bo'lsa, unga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling.